çalışmayayım ben. Çelişip gelişip, okum köp olup. Şimdi başka joylarni aytdim-da, vodiy bor, vodiy. Любой темада har doim kuchli bo'lganda. İnşallah. Ana bizni ham u yerda sportdan boshlasdan shu hozirsini birlashmasanglar hammanglar. Sen, men, hamma. Komanda komanda bo'lib sizlar o'solmaysizlar-da. Bitta olish kerak mana. Siz borsiz. Yetakchi sportchi. Nursulton, Shohasan, Avliyo bor. Bo'lmoq. Bo'lish kerak emas, bo'lish kerak emas, siz sinov bor. Bilganingizni qilish kerak, men hamma narsa. O'shanda sizlar rezultatni ko'rasizlar. Bittasi Nursultonlar, Shohasan bilan buna bo'lmaydi. Sizlar aqllida kelishib, bahorisi keng respublikani mana shu 4 yilda chiroyli qilib hamma. Hammalardan zavisizda-ku.